bir oyda bir ming sakkiz yuz dollar olib keladigan tayyor biznes alohida turgan ko'rayotganinglardek ofis to'qson to'rt kvadrat o'zini долгосрочный ijarachisi bilan oldi tarafi ko'rayotganinglardek передтерритори bu yoqda bo'lsa kiravurish входной eshigimiz qani bismillahi rahmani rahim shundoq kirib kelishimiz bilan o'rtada bitta resepsion joylashgan keyin bo'lsa bu buyoqda xonalarimizga o'tiladi keyingi xonamiz bu yerda yana bitta resepsion endi hozir bu yerda joyni egalari kiraverish emas mana shu joyimizni resepsion qilishgan ko'ryotganinglardek keyin shundoq kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa direktorskiy kabinetimiz joylashgan bu yoqda bitta direktorskiy kabinetimizni oynalari o'sha balkonimiz tarafga qaragan ko'rayotganilardek remontlarimiz yangi keyin shundoq bu resepion o'tganimizdan keyin bo'lsa bu yerda divanni zonamiz qilingan divanni zonamizni ro'parasida yana bitta xonamiz bu рабочий zona ko'rayotganiidek o'zini stol stul hamma bu yerda mebellari qilingan va bu xonamizdan shundoq oshxonamizga o'tiladi keyin bo'sa bu yoqda общий санузел joylashgan bu joy sotilyapti tayyor biznes ya'ni o'zini ijarachilari bilan joy sotib olasizlar o'zini tayyor olti oyga предoплата qilgan o'zini ijarachilari bor misol uchun hozir siz yangi joy sotib olib arendator qidir degan narsa yo'q o'zini tayyor arendatorlari bilan joylashgan joyi shundoq okeanni ro'parasi shota rustavelli ko'chasi bu turgan joyimiz bo'lsa yakkasaroy tumaniga kiradi joyi egalarini telefon raqamlarini videoni оpisaniyasida yozib qoldi qoldiramiz bizani nomimizdan to'liq ma'lumot olverasizlar